Rağıb Esfahani Muhazzaratul Udaba nomli kitabında İmam Ebu Hanife'den ilim ve özara ders okuş lezzeti hususidagi quyidagi rivoyatni aytdilar. Biz huzurlanayotgan narsa, ya'ni ilim o'rganish oldida moliklar u podshohlar ham o'taversin. Agar bizni huzurlanayotganimizni anglab qolsa, unga ergashish uchun biz bilan kurashgan bo'ladilar. Ya'ni Alloh taolo hamma narsaga o'ziga yarasha lazzat, rohat, shirinlik, tatimlik, farog'at, sakinat ko'p narsa bergan. Bir nomahramga tashalgan nazarni kim Alloh uchun tark etsa, qalbida halovatini sezadigan iymon beradi unga. Ha? Kim nomahramga tashaydigan nazarini Alloh uchun tark etsa, uni evaziga Alloh undan yaxshirog'ini qalbida his qiladigan iymonni lazzatini beradi. Kim dunyoda ilm mehnatiga, achchig'iga, mashaqqatiga ilmdagi xorlik bo'ladi. İlimdeki sınav boladı, ilimde imtihan boladı. Allah Teala sınaydı. Şularga sabır bilen olsa, indi adamlar onu mazasını tatib bilamaydigan, tushunamaydigan şunaqa maza beradi ki, hazır ayet yaptılar ki, eğer onu padişahlar, katteler, yani malikler bilip qalsa de yaptılar. Ab koyuşardı. Unga erishish uchun biz bilan kurashgan bo'lishardi deyaptilar. Shunaqa lazzat halovat bor ekanda. Hamma narsani ofati bo'lgani kabi ilmni ham ofati bor. Ilmning ofati bu o'zini ko'z-ko'z qilish, maqtanish, birovlardan o'zini ustun qo'yishlik. Mana falonchi juda bir bilimlida deb gapirishlarini xohlab o'rganishi. Befoyda bahslar, haqoratlar, o'zini ko'rsatishlarga sabab bo'ladigan ilm o'rganishlik kerak emas.